Matildani ko'ryapsizlarmi? Shokolad deb shuni aytadi, to'g'risi. Buni yeganlar qaytib boshqa joydan Matilda yemaydi. Buni men hozir sizlarga prosta reklama uchun kremini oqizayotganim, hozir bitta orqadagini ham ochib ko'rsatib berishadi mushtariy. Asalim shu orqadagini ham ochib ko'rsatib bering menga, shu orqasidagini. Bu bittasini. Prosta ko'rishsa, haqiqatda mana qanaqa shokoladi oqib turishini biz reklama uchun emas, mana hammasini shunaqa qilamiz. Mana ko'ryapsizlarmi? Buni yarimta butun qilib olsanglar ham bo'ladi. Buni mana bunaqa trifle varianti ham bor bizda mana. Trifle variantini ham olsanglar bo'ladi. Buni mikrovolnovkaga tiqib bitta yesanglar, это что-то будет, qizlar, вообще mazasi zo'r bo'lib ketadi. Anaqaga kirsa, mikrovolnovkaga kirsa, bu bananli trifle'imiz. Bu ham bananlini kattasi, bu ham Rossiya yeyishli narsa. Bu yerda malinoy dubayskiy trifle'imiz ham bor. Asqostamaslarga bu yerda. Dubayskiyimiz, hozir bulardan ham olib ketmoqmiz dachaga, chunki вообще buni yaxshi ko'radi hamma.